Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan men Gitour X70+. Do'stlar, yana man 150 million bo'lishim kerak. Sizlar quvvatlaysanglar. Jimay! Do'stlar, agar menga podpiska, like bossanglar, men sizlarga qaytaraman o'shani. Mana kanalimni ishlab qolinglar. O'sha pastda yozilgan. Bugun jo'ram ham oldimda video olyapti. Bugun car parking o'ynayotgan bo'lamiz. Sizlar akkaunt aytaman. Yozib olinglar. Bugun bitta akkaunt topib oldim. O'shanga kirsam, mana shu bitta o'zi bor ekan. Ko'raylikmi? Like va podpiska bosib qo'yinglar. Mashina urib ketdim, pachoq bo'ldi. Jo'ra sal sekinroq o'yna. Sekinroq gapir. Men senga sekinroq gapir deyapman. Moshin. Yana bitta moshinam bor, Jiguli. Ana shu tekinga kelgan, sotib olganman. Men buni $1 sotaman. Buni emas, boshqa. Zapravka qo'yaylik, zapravka kam ekan. Bu pulni ko'rasizlarmi? Mana tangalarni, pullarni ko'rasizlarmi? 49 million. 188. Eslab qolinglar mana. ID hamma narsani. Eslab qolinglar, haymi? Подписка qilib. Подписка qilinglar menga. Jo'ra, salom aytib. Qandaysizlar? Ana. Jo'ra, salom aytib. Mana. Ana shu mashina sizlarga. Ana ko'rasizlarmi? Sizlarga podarka sotaman. Tekinga sotaygan. Tekinga sotaygan. Hozir buni tuning qilamiz. Tuning qilayotgan, keyin tekinga sotadi. Sizlar olib qolsanglar, olib qolinglar. Yo'q, beraman. Berar ekan tekinga. Motor 400. Chin so'zim dedi. Ana motorlar qo'yib beryapti. Motorlar uchun boyagi gap. Motorlar tekin gap debman. Tekin. Bayroq ham qo'yib beryapti. O'zbek bayrog'i qo'yadi. Ana o'zbek. Kanalga bitta bayroqni ismini aytinglar mana. Mana shuncha bayroq bor. Buni hali o'ylab ko'raman. Давай endi ikkinchisi nomer. O'zlari qo'yasizlar. Sevet. Hozir buni nima qilamiz aytaymi? Sizlarga Kapotini mana bunday qilamiz. Agar yoqmasa, kommentga yozinglar. Yo'qmadi deb, yoqmadi deb yozinglar. Mana tatuirovka tuning qilingan. Ana shuni sotaman, $1 ga sotaman. Endi bosamiz Elnur bilan. Shu mashina aytdim-a. O'sha tekinga beraman. Ana tekinga beraman deyapti, ey. Olib qolinglar, ey. Menga tekinga bermagan. Qaysi? Mana bunga kiramiz. Ana. Hozir ko'rsataman. Ruslan, senga necha minut bo'ldi? Boshlaganingga. 3 minut. 3 minut? 4 minut ketyapti. Menga ham 4 minut bo'ldi. 5 minut. 5 minut. Menga 5 minut. Kirish kerak. Kutamiz, internet yo'qmi? Давай boshlaylik qani. Hop. Mana endi do'stlar. Mana boshlandi. Boya ovozi e'tiboringizni berdi. E'tibor bermanglar, e'tibor bermanglar. Mana ovozchalar. Chunki sizlar ham car parkinglaring bo'lsa, Bitta-bitta uylaringga kirib chiqamiz. Voy biling. So'kinmaymiz. Yo, uzr, uzr. Bilasiz, kelishganmiz, a? Nima deb? Nimadir, nimadir. Benzinni o'tib ketdi, hay aylanib kelamiz. Ha? Bir aylanib kel. Voy! Do'stlar, yoqmasa aytinglar. Yoqmasa aytinglar. Pulda qo'y. Momoyu pulda. Yana aylanib borish kerak ekan. Ma pulda qo'y. A, yana filan egatsa. Shuni to'xtaymiz, nima qilasizlar? Mana boshlaymiz. Mana shu odamdan berib yuboraman-da. Odam emas, kiyim. Kiyim. Kiyim ham beraveraylik. Mosh, shu o'tirsanglar, mashinalar o'tadi. 5 ming sizlar, 50 ming sizlar. Ko'rasizlarmi, agar yo'qsa kommentga. Shuni ko'rgan bo'lsanglar, like bosinglar. Shuni biladi. Aha, boshladik bo'lsa o'yinni. Kiramiz. Sen nimadir taxladingmi? Nima? Jiko. Ha. Давай. Avaringa yo'q. Ну, yana o'tib ketdik-ku. Benzin to'la bo'ladi. Sizlar beradigan bo'lsa. Yo'q. Nima qilamiz? Cho'milib kelganman. Давай. Kim desa bo'ldi, mana benzin to'la bo'ldi. Kecha cholay cho'mildim. Qo'ch. Demak do'stlar, kechirasizlar. Qarim do'stlar kelib qolibdi endi. Uzr. Men bitta Men shu uzr so'rayman. Sizlarga kompyuterda. Ana shuni qo'ysammikan? Biz planshetda olamiz. Hozir mana taxlandi. Ay, bitta nomer Qozog'iston bo'lib qoldi. Mana ko'rgan nomerni almashtirish kerak. Mana bu mashinani beraman. Bir sayr qilaylik hamda. Ana ko'rasizlar, moshin beraman deyapti. Voy. Sukunay. Agar sukungam yo'q. Agar ikkinchi menga berganda gelikni beraman. Xuddi o ana gelik bergan. Hozir o'sha gelikni narigi videoda ko'rsataman. Men ham keyingi videoda men boyagi hadi ana shu stream qilaman keyingi videoda. YouTube'ga joylayman. Stream qilaman. Joylayman YouTube'ga. Ha? Gapirganlarimiz bir tug'ibdi. Eshitilmabdi.